Aziz vatandoshlar, kecha men Buxoro viloyati ko'p tarmoqli tibbiyot birlashmasiga qarashli urologiya bo'limiga davolanish uchun yotqizilganim haqida qisqagina video efir qildim va bu yerdagi bemorlar uchun yaratilgan shart va sharoitlar haqida video material qilaman deb kecha qisqagina chiqish qilgan edim. Mana shu holatlar bo'yicha hozir batafsil efir qilmoqchiman. Bu yerda sharoitlar judayam yaxshi. Bu kundan e'tiboran yaxshilandi, to'g'rirog'i. Mana bu kundan sharoitlar yaxshilandi. Chunki bu kundan yaxshilandi deganim, kecha mana bunaqa shaxsiy javonchalar, shaxsiy buyumlarimizni qo'yish uchun hattoki shaxsiy javonchalar ham berilmadi. Mana shu javoncha bilan ta'minlash masalasi ham problema bo'ldi. Buni ham aytib, aytib mana oldik. Xudoga shukr. Chunki mana bu stulchalar ustiga qo'yish, keyin shaxsiy buyumlaringizni yoki boshqa bir kerak yaroqlaringizni qo'yish bu gigiyena talablariga umuman to'g'ri kelmasligini aytib, mana bu sharoitlarni ham yaratib berdilar, yaxshi. Boshqa sharoitlar ham, mana xonamizni ham bu kun almashtirdilar. Yaxshi hammasi. Hamshiralar bilan birozgina kichik muammolar yuz berdi. U ham mayli, u ham joyiga tushdi. Boshqa hammasi joyida, faqat mana shu har kuni bir mahal chiqib shaxsiy hisobimizdan ovqatlanishimizni, ya'ni cho'ntakdan ovqatlanayotganimizni hisobga olmasak, boshqa hammasi joyida. Sababi mana kechki payogimiz mana bu. Hozir kechki payt. Kechki payogimiz mana bu. Mana shu berilgan mana matrushkachada bu ovqat nafaqat kaloriyasi past, parhezbop ovqat bo'lishi bilan bir qatorda juda ham kam детский паёк da berilyapti. Endi bu biz e'tirof etib aytishimiz kerakki, Ramazon oyi munosabati bilan davlat tomonidan davolanish uchun imtiyozli oila sifatida kelganmiz. Endi bitta savol tug'iladi. Mana shu davlat va fond tomonidan mablag' ajratilayotgan bo'lsa, demak, bemorning ovqatlanish ratsioni, ya'ni normasi, uni kaloriyasi qanaqa bo'lishi kerak degan savol bor bu yerda. Bemorni 1000 marta davolayvering, bemorni 1000 marta davolagan bilan uni питания sini kuchaytirmasangiz befoyda. Buni aytib o'tirishim shart emas. Bugun mana tekshirishlar keldi Buxoro viloyat prokuraturasidan, облздрав dan kelib, xonalar yaxshimisizlar deb kasallar bilan birma-bir uchrashildi. Hammasi nazoratga olingan ehtimol. Shu uchun.